Украинада тадқиқотчи журналист Павел Шереметнинг ўлдирилиши ортидан президент Порошенко зудлик билан текширув ўтказилишига фармон берди. Павел Шеремет ўзи ишлайдиган Украинская правда рузномаси офисига кетаётган вақти машинасида ўрнатилган бомбанинг портлаши оқибатида ҳалок бўлган. Асли беларуслик бўлган журналист у ердаги тазиқларни ёритиш билан ном қозонганди. Turkiyada prezident Erdo'g'onga sodiq qolgan armiya rahbarlari bilan janob Erdo'g'on o'rtasida kengash chaqirilgan. Kengash natijasida muhim qarorlar qabul qilinishi kutilmoqda. Turkiya bo'ylab Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab kelayotgan ulamo Fathulloh Gulenga tarafkashlikda gumon qilinayotgan minglab insonlarni tazyiq ostiga olish davom etmoqda. Fransiyaning ma'lum qilishicha Liviyada 3 askari halok bo'ldi. Bu ilk bor rasmiylar tomonidan Liviyada Fransiya qo'shinlari mavjudligi tasdig'idir. Prezident Alantning aytishicha askarlar muhim josuslik vazifasini bajarayotgan vaqti tik uchar halokatida halok bo'lishgan.